Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, mening yurtim telekanalini omon-omon ko'rsatuvini muxlislari, bormisiz, omonmisiz, yaxshi dam oldingizmi, kayfiyatingiz yaxshimi, charchamayapsizlarmi, tong yaxshi otdimi? Barakalla, juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz bugun ana shunday o'zgacha bir kayfiyat bilan tongni qarshi olyapmiz, chunki buning boisi bor. Ijodkorlarga ham kayfiyat beruvchi ijodkorlar bo'ladi. Ana shunday insonlar bilan bugun nasib etsa suhbatdosh bo'lishni niyat qilganmiz. Erta tongdan omon-omon dasturni ixtiyor etgan barcha sadoqatlilarimizga tong xayrli bo'lsin deymiz. Bugun erta tongdan yaqinlaringizni yo'qlab qo'ying. Qachondan beri ko'rmagan yaqin do'stlaringiz bor, yaqin insonlaringiz bor. Uzoq masofalarda turadigan yaqinlaringiz bor. Agarda ular sizni qarshingizda paydo bo'lib qolishsa, uzoq masofalardan sizni ko'rgani kelishsa, qanaqa hayajon bo'ladi? Biz ham ayni fursatlarda mana shunaqa hayajondamiz. Albatta, albatta. Siz ham yaqinlaringizni bugun yo'qlab qo'ying, SMS nomalarini ham bizga yo'llab qo'ying. Shundan. Chehronaxon, borsan hayotimda. Voyey. Borsan yuragimda. Borsan, sen yasharsan. Omon omon. Assalomu alaykum azizlar, hurmatli teletomoshabinlar. Mana shunday yaxshi kayfiyatda borligingizga shukr qilib biz ham dasturimizni boshlaymiz. Bejizga bu she'r bilan boshlamadim. Bu she'rni qo'shiq bo'lganini hammamiz yaxshi bilamiz, mazza qilib kuylaganmiz. Bugun bolalikka qaytamiz. O'zi insonning eng zo'r davri, eng go'zal davri bu bolalik, beg'uborlik. Bugun nostalgiya bo'ladi. Bugun bizni ko'rsangiz haqiqatan yayraysiz. Bugun borsan deb kuylaymiz. Aha, albatta, bolalik onlariga qaytdik. O'sha damlar, o'sha onlar, biz yaxshi ko'rgan ijodkorlar. Menimcha bu qo'shiq orqali, sizni ta'riflaringiz orqali ular bugun dasturda kim mehmon bo'lishini allaqachon tushunib yetishdi. 2000-chi yillarda talabalik davrini o'tkazgan, maktabda o'qigan, hozir endi ancha yoshlari katta bo'lishsa ham, qalbi yoshlar, yaqinroq keling. Sizlar sevgan ijodkorlar, siz sevgan guruh bugun albatta omon-omonda mehmon bo'lishadi va bugun o'zgacha ko'rsatuv bo'lishi aniq. Albatta. Ko'rsatuvning energiyasi boshqacha bo'ladi. Hech kimni uzoq kuttirmaymiz, intiqilmaymiz. Aynidam bu ijodkorlarni hamma sog'ingan, ayniqsa o'sha bolalik onlarda ularni qo'shiqlari bilan katta bo'lganlar bugun dasturni kuzatib yayrashadi. Menimcha ularni katta kichik hamma yaxshi ko'radi bu ijodkorlarni. Aynidam qarshi olamiz. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artistlar Feruza, Kamila hamda Laylo. Bir so'z bilan afsonaviy Setora guruhi! Ko'ringlar, marhamat. Siz uchun ham. Sizdan foyda. Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz. Xush kelibsiz. Qadrli boshlovchilarimiz. Va qoyil qoldik, chunki biz shunaqa vot takoy prям mas'uliyatli tayyorgarchilik birinchi marta ko'rinishimiz bor. Mana bu har biri no words degan just emotion, bilasizmi, shunaqa so'zlar bor. Etta qatdan topdinglar bilan plakatlarni. Afsonaviy kassetalar ham bor ekan. Afsonaviy plakat. Keling, o'tiringlar, o'tiringlar. Keling. O'tirib tomosha qilamiz, o'tiringlar. Yoshligim. Ana yoshligingiz, beboshligim. Sizning muxlisingiz juda ham ko'p, albatta. Uyida shunaqa kalendarlarni, bannerlarni, afishalarni to'plagan, kassetalarni to'plagan, yig'gan, uyga osib qo'yganlar juda ham ko'p. O'shalardan yig'ib bizni bir do'stimiz bor, Botirxon aka, juda ham qadrli sizlarni ashaddiy muxlisingiz. Haqiqatda juda. Botirxonni biz bilamiz. Bilasizlar, taniysizlar. Ulardan so'rab turdik, Botirxon aka, iltimos. Berib turing, qaytarib beramiz. Hattoki onajonlarga bermaganlar, amallab sizlar uchun. Men hayron qoldim. Shuncha plakatlar o'zimizda ham yo'q. Albatta. Mana bu bugun jonimda bor. U birinchi mana eng ashaddiy muxlislari bo'lgan. Hali ham 90 yoshda dorman. Boringizga shukr. Bu jonim, Mayaray, Chiqarayxon opam. Umrlaringiz sog' bo'lsin. Boshida o'zi Sitora guruhini qo'riqchisi bo'lganlar deb eshitdik. Bu jonigiz. To'g'ri. 20 yoshda bo'lgansiz, ijodni boshlaganingizda yosh bo'lgansiz, go'zal bo'lgansiz. Albatta, ota-onangiz xavotir olishgan va shu paytda Kamillani bu jonlari yordamga kelganlar. Sizga ko'z-quloq bo'lib, tanishlar safarlarda yoningizda yurganlar. Yolg'iz qoldirmadilar. Onalari sog' bo'lsin.
bu canları onlara? Da ona canlarımızımız ne? Bütün hatta ona canlarımız umru uzağa bolsa. Uzağa bol ile. Qareylar, endi qizlarga savol, o'zimiz Chehrona yoki Umidaxon. Kimdir o'zgarganmi? Yo'q, yo'q. Sizlar javob berishingiz shart emas. Yo'q, yo'q. Sizlar o'zingizlar aytasiz, o'zgarganmiz, katta bo'lib qoldik, albatta, albatta. Mana surat, mana rasmlar. Buni bemalol aytishimiz mumkin, mana kameraga qarab xalqqa yuzlanib aytaman, hech qanday mana yonlarida o'tiribman, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Hiç kanak özgür, hiç kan değil. Fakat tabi güzellikini saklap kalıştı. Doğru, özgür ne? Yaşra bu gençler öyle ki, özgür iş benim için. Ve bana şu suratta, bana şu rasımda, Firuze siz iki kanak. Ben hamile darmam da. Yok, hani? 2002 yılda oğlum doğulgen, Daler. İkinci farzandın gizge. Birinci. Birinci farzandın. Birinci. Kim kızın oğlar doğuluştu? Kızım uca... 2014 yılda tuguldu. Kim birinchi bo'lib qiz farzand ko'rsa, Sitora deb ism qo'yamiz deyishgandi. Shunaqa garo o'ynagan ekansizlar. Kim qo'ydi bu ismni? Men qo'ydim. Ana, omadliman. Omadlis chunki birinchi bo'lib o'g'il farzand ko'rishgan, uchalalari ham birga o'g'il farzand ko'rishgan. Ularning farzandlari o'g'illar yoshlari teng. Teng. To'g'rimi? Ketma-ket. 21 yosh, 22 yosh. 21. 20. Qoyil, qoyil. 21 yoshli farzandlari bor desalar, kim ishonadi? Yaqinda quda xola bo'ladilar. Bitta narsa esim. Bitta maslahatimiz bor, aziz do'stlarimiz, yoshlarimiz, go'zal qizlarimiz. Bilasizlarmi, hozirgi paytda zamonga talabi shunaqa, kosmetologiya juda ham rivojlangan, lekin tachni. Bitta maslahatimiz bor. Iltimos, o'zingiz tabiiy, go'zal, samimiy. Saqlab qolinglar. Bu moda vaqtinchalik. Bu vaqtinchalik albatta. O'tib ketadi albatta. Endi hammaga savol. O'zingizdagi quvvatli. Bir necha baribir yildan beri qiz qidirayotgandirsiz balki yoki qaynonalik arafasidadirsiz qiz qidirishga bari o'g'il uylantirish kerak. To'g'rimi? Farzandlaringiz yo'q, hali bor. Yo'q, meni o'g'il xohlamayapti uylanishni, lekin qizi bor. Ularning ismini ayting. Ah, yaxshi ko'rgan qizlari bor. Bizda Amerikada o'g'limmi qizi ukrainalik qiz. Xalqaro endi boshlandi. O'g'lingizni aytganman. Aytgan-ku men Daler. Daler, Isomjon, ya'ni ko'pchilik o'g'il farzandli bo'lganingizdan keyin ko'pchilik taklif bildirishgan, birga guruh bo'lishsin va hokazo degan taklif bo'lgan. Hozir ular nima ish qilishadi? O'qishadimi, nima ish qilishadi? Yo, o'zi darajada baribir boshda. O'zi yo'llanishni tanlagan. Qaysi qaysi? Mani o'g'lim voyenniy. Harbiy holatiga qo'shib. Amerikada harbiy. Zo'r. Men uchun yengil. Kamila siz. Maniki IT bilan biznes, lekin o'zi bosh vaqtida u qanaqadir o'zi musiqiy tarafda loyihani qilyapti. Biz esa juda ham nima desa bo'ladi, xursandmiz. Sobiq turmush o'rtog'imiz. Endi uni baribir otalaridan ham bor bu qonidan o'tgan. O'shaning uchun biz juda ham nima bo'ldi, biz xursandmiz. Farzandlar orasida kimdir? Baxtli bo'lsin. Farzandi san'at yo'liga qiziqish. Yo'q, hech kim, hech kim. Yo'q, meniki lekin qada Isom xalqaro darajaga nimadir uni taqdim etmoqchi o'zi. O'zicha da bo'lsin, mustaqil bo'lsin. Qaysi yo'nalishni xohlayaptilar? Ko'pincha yo'q, o'zi IT texnologiya juda ham qiziqarli shug'ullanadi, lekin muzika tarafdan qanaqadir yo'q, hip-hop emas, bu boshqacha qanaqadir endi o'zi. Yo'q, zamonaviy o'zi. Qordi keldi bormi o'g'il bola o'rtasida? Yo'q, unchalik bilishmaydi bir-birini. Lekin tanishadi, chunki tanishadi albatta. Biz uzoqda yashaymiz, o'shaning uchun balkim. Bilasizlar, biz sinfdoshlarmiz. O'shaning uchun do'stligimiz juda mustahkam. Endi Gler bilan uchrashtirgan joy, birlashtirgan joy, o'sha yerda niyatlar, orzular qilingan va kutilmaganda u niyat orzular amalga oshib ketgan. Albatta. Va niyat ham katta qilingan. Biz yulduz bo'lamiz. Mana albatta bo'lgan. Shunaqa nom ham qo'yilgani guruh. Sitora bo'lishdan oldin o'zingiz nom qo'ygansiz. Yulduzlar bo'lishdan oldin biz anaqa maktabda yongan yulduzlar. Ne, zolotiy zvezdy. Oltin yulduzlar bo'lgan. Maktabda o'zida. Lekin o'sha paytda o'ylab o'tirganmiz. Tashkil etilganimizda o'sha Yulduz opa Musulmonova bo'lgan. O'sha uchun biz Sitora nomini tanladik. O'shanda
rus tilida qo'yganmiz-da. Qaysidir sindoshinglar bo'lganmi? Bizni ham qo'shilinglar. Firuz, Laylo, maylimi, Kamila, iltimos, 4-5 qiz bo'linglar degan holat bo'lganmi? Qarang, o'sha paytida juda ham mashhurli Spice Girls bo'ldi. Ular 5 qizlardan iboratdir. Guruhlar. Ha, shu guruh bo'ldi. Va aslida biz Taron Records'ga birinchi marta kelganimizda u bizga aytgan o'sha bitta qiz qo'shiladi deyish. Sobiq prodyuserlarimiz. Yo'q, yo'q, qo'shilmaydi. O'sha paytda Sevara Nazarxon, Nazarxon taklif etgan, ti spomnish Firuza. Sevara kelgan, u juda ham farosatli, aqlli qiz. Shunga. Bizga qarab mustaqil bo'lsin. Chunki bu haqiqiy do'st. Yo'q, bo'lmagan. Bu net, bu takor zavod. Yo'q, Sevara Nazarxon Sideris guruhi bo'lib alohida chiqishgan. Ya tebe raskazhu otdelnuyu taynu bo'lmasa. Bu uch qizning do'stligi mana bugungi kunga qadar davom etyapti va yana ham davomli bo'ladi. Yana bir qiziq savol. Mana ko'pchilik o'sha onalarimiz bu narsani istashadi, xohlashadi. Ya'ni yolg'iz o'g'illari hamisha bag'rida bo'lishini xohlashadi. Siz ayniqsa o'zbek ayollar. Ha. Sizda qanday holat yuzaga keladi? Agar farzandingiz uylanib, alohida yashaymi? Yashashlari savol. Men shunaqa xohlayapman. A, yo'q-ku. Yo'q. Nega? Nima uchun? Chunki u o'zining hayoti, men aralashkim kelmayapti va meni ham o'zim hayotim bor. O'z menikiga mehmonga kelishsa, xursand bo'laman bir necha kunga. Sizda ham shunaqa. Menga anaqa Firuzaga qarab, prisluga qilib, qanaqadir yo'qmaydi xizmat. Men o'zim yoshman, hamma narsani o'zim qila olaman. Mani itdim yoshsiz. Lekin meni qaynonam ham xuddi Firuzaxondek fikrlaganlar. Menga alohida bo'lishsin. Ha, lekin ko'rgan bir-birimizni ko'rganimizdan keyin bilmayman, meni juda ham yaxshi ko'rib qoldilarmi? Birga yashashga majburmiz. Yoki boshida shunday bo'ladi, shunday deyiladi. Shartnomaga qo'l qo'ygandan keyin o'zgarib ketishyapti. Va qarabsizki, men qaynonam bilan keyin alohida yashashsa-chi, hamma qiyinchiliklarni o'zi o'tishadi. Qaytan yaxshi bo'ladi. O'zlariga yordam berish kerak emas. Ozgina balkim, va o'zlari harakat qilishsa, Kamila menimcha yaxshiroq bo'ladi-da. Shunaqa deganlar menga. Baxtli bo'lsin ish qilib. Yonimdami, boshqa davlatdami, ish qilib oilaviy o'zini baxtini topib, qurilib baxtli bo'lsin. Kamila ham juda ham duogo'y bo'lib ketibdilar. Ko'ryapsizmi, qanday baxtli bo'lishsin. Hech shunday fikr bildirishganmi Kamila sizga Jennifer Lopesga o'xshaysan degan? Mamma. J-Lo. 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 Rahmat. Jennifer Lopesga o'xshaydilar. Rahmat. Unchalik ma'nan mo'z biz odatda shunaqa qilib otinchi. O'zingizni o'xshatasizmi? Yo'q, o'zimni o'zimga o'xshataman. Onajonim. O'xshataman. Bobojonimga. Endi teletomoshabinlar hozir buncha ko'p gaplashadi bular. Setoran sog'inganmiz, qo'shiqlarni sog'inganmiz. Juda ham zo'r qo'shiqlari bor bo'ldi. Qo'shiq eshitinglar, raqsga tushinglar degan holatda bo'lishi tabiiy, chunki siz sog'inganlar juda ham ko'p. Sizni sahnamizga taklif qilsak. Undan oldin bir narsaga oydinlik kiritmoqchiman, chunki bu savolga qo'shig'imizning aloqadorligi bor. Chunki bularni ijodi shu qadar chambarchas bo'ldiki, hatto onlayn ham ijod qilishdi. Unutolmayman. Aynan mana shu masofadan turib ijod qilish biroz mushkul bo'lmadi. Ya'ni unutolmayman-ki, klip oldinglar. Chunki Amerikada bu kunlarda juda ham talant rejissyor bor Bahrom Birdiyev. Menga yordam berganlar, uyimga kelib, biz hamma narsa klip olib Toshkentga jo'natib. Ana. Pensilvaniyada olingan klip. Marokant guruhi bilan biz birga ishladik. Va fursatdan foydalanib My Five studiyasiga biz o'z tashakkurni bildirmoqchimiz, chunki shu jarayon Laylaxon bilan shu yerda o'tgan. Mana, anaqa zo'r. Ya'ni tushuntirib o'tamiz muxlislarga, ya'ni Firuzaxon Amerikadan o'zlarining kadrlarini yashil fondda olganlar va men shu yashil fondlarni sotib oldim spesialni. Qoyil. O'yda yaratganda yasatgan. O'zi yasatgan. Yotibdi endi. Yo, yana olamiz. O'zingiz shaxsiy sotib oldingiz, va bitta qo'shiq uchun mana. Endi yotmasin. Bu o'sha ijod uchun, do'stlik uchun harakat. 2 sekund uchun. Yo'q, 2 sekund. Bo'pti, 2 sekund qanchaga tushdi? 1.5 daqiqa. 1.5 daqiqa qoldi. Biz sog'ingan shu ijodiy namunani eshitsak.
Albatta qo'shig'imiz bo'ladi. Hozir xalqaro, o'zi O'zbekistonimiz juda ham xalqaro, bag'ri keng davlatlar. O'shaning uchun birinchi qo'shig'imiz rus tilida bo'ladi. Sizga navbat beringlar. Mana navbat. Mana sahna. Sahna. Omon omon
mehmon dasturi xush kayfiyatda davom etmoqda aziz muxlislarimiz. Dasturimizning aziz mehmonlari afsonaviy Sitora guruhining betakror go'zallari. Juda ham xursandmiz. Suhbatimiz davom etadi albatta. Savol bering, maylimi? Afsonaviy degan so'z o'zi sizlarga yoqadimi? Shunaqa deyilsa. To'g'risini aytinglar. Hamma shunaqa deydi. Afsonaviy. Bir xil paytlarda yoqmaydi, bir xil. Bilmayman, men uyalib ketaman bunda. Xijolat. Xijolat qanaqadir juda ham anaqa so'z. Og'ir so'z. Og'ir. Yuki bor demoqchi, sharaf, mas'uliyat bor. Sharafli bu. Sharafli o'zi. Sharafli. Chunki katta-katta uyalib ketganlar nima uchun bu oz ijod yo'li emas. Adashmasam 1-mart sanasida shu yili 26 yil to'ladi ijodingizni boshlaganingizga. Bu kam fursat emas. Bemalol afsonaga rozi bo'lavering, Berzafa. Undan ortig'iga ham haqiqatan juda ham chiroyli ijod qilgansiz. Yonib ijod qilgansiz, hattoki shu ijod qilgan jarayoningizda gonorar olishni o'ylamagansiz. Yo'q, gapirmayman. Fidoiy bo'lgansiz, joningizni berib. Bir kichki bir buvingiz ham aytmagan bilan kamera hech bilmayding. Yo'q, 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 o'sha paytlarda shu pul tirichilik o'ylashmagan bo'lsa ham anaqa mas'uliyatli faoliyat bo'lgan. Ijod, san'at, bilasizmi, qanaqadir sazovor o'zi xizmat. O'shta oddiy oilaning qizlari. Ba'zi paytlarda qurbonlik faoliyat hisoblanganda gastrollarga borgansiz, mana stadionlar to'lgan, Sitora, Sitora, lekin bir mashinalar olib boy oiladan emas biz edik. O'ylamagan biz o'sha paytda. Daromad bo'yicha o'ylamagan. O'sha oila a'zolari qarshilik qilishmagan, bolam bekorga yuribsan, bir tiyin pul berishmasa, boshqa qilmasa deb shunaqa bir fikrlar bo'lmaganmi? Endi biz Tarona Records bilan ishlaganimizda ko'p pul olmasdik biz. Kelishuv bo'lgan. Yarmisini Tarona Records qolardi. O'sha yarmisini biz uchchalovimizga bo'lib yurardik. Nafaqat uchlar. Kiyimlar masalasi, bizning xarajatlar bo'lgan. O'zimiz qatta do'st qilib yurganmiz. Lekin solni konsertlarga Tarona Records albatta bizga hamma narsani qilib berishardi. Qarang, yoshligimizda biz sezmadik. Oiladan keyin, oila qurilishdan keyin, конечно, albatta sezdik. Sizni oyijoningiz aynan Sitora uchun kiyimlar tikib bergan degan fikrlar ham bor. Yo'q, yo'q, noto'g'ri. Mana onam povar bo'lgan. Juda ham istidodli. Adamlar elektrik zavodda bo'lgan. Oddiy oilani oddiy farzand. Onam uy bekasi. Uy bekasilar. Otajoningiz geologiyada ishlagan. Geologiya. Geologlar. Mana oilam esa tomonda onajon tomonida musiqantlar, dadajonim rahmatli, o'zi bizning O'zbekiston xalq xori bor, turib o'tdi madhiyada, da ishtirok etgan xor jamoasi. O'zi da tashkil etilgan. Buvijonim Prima teatr, Gaptina Navoiy teatr 40 yildan beri juda da o'tdi. Vidushi o'zi Yakaxon o'zi akademik uslubida bo'lgan odamning tarafidan harbiy tomonida va albatta nima desa bo'ladi? Harbiylik shifokor. Shifokorlar ular. Takoy jiddiy, jiddiy mutaxassis o'zi bo'lgan. O'shaning uchun qarshilar. Lekin sizni qo'llab-quvvatlaganlar bu joningiz qarang, yoningizda turganlar. Butun oilani iste'dodi Kamilaxonga o'tib qolgan. Mana Kamilaxon yonib, yonib, mana hali ham yuraklarini bosib yonib, yonib gapiryapti. Da, da, da. Hali ham. Image ustida kim ishlagan? Mana borsan klipida imijlaringiz haqiqatan o'zgacha. O'sha bandam qalatasiz. O'zingiz o'ylab topdingiz. Mana bitta siz o'ylab topdingiz, millionta qiz maktabga bandamka taqib bor. Biz ham shundan qo'rqib qolmagan bo'ladi deb o'ylamaganmiz. Qarang. Ozdan o'zi bo'lib ketdi. Chunki yosh ko'rgan ijodkoringa havas qilasan-da, kiyinishiga ham, gapirishiga ham, o'zini tutishiga, hamma-hamasiga havas qilinadi. Shuning uchun Umidaxon sizda maktab davrimizda albatta uchta dugona bo'lardi. Kimdir Firuza, kimdir Kamila, kimdir Laylo. Siz kim bo'lgansiz? Firuza bo'lganmi? Haqiqatda xarakter fe'l-atvoringiz ham Firuzaxonga o'xshab ketadi. Men Kamila bo'lganman. Laylo. Nozikkina davomat. Xo'p ketmasinlar deya. Men Kamila bo'lganman, chunki har doim yonib turardim. Yugurishim mardlik. Bu muxlislarni qiziqtirgan savol. Siz baribir AQShga ko'chib ketgansiz. U yerda ham u yerda turmush qurgansiz. Turmush o'rtog'ingizni uchratish va ular bilan oila qurish tarixi bizga juda ham qiziq. Va tomoshabinlarga ham qiziq. Biz Toshkentda uchratgansiz. Biz Toshkentdan birga ketdik va o'shatda boshdan
hamma narsani birga qurdik. Har bir yerni qilma orzu, har yerda bor tosh u tarozi deydi. Umuman Amerikaga moslashish, u yerda yashash, umuman hayot tarzi qanaqa, boshida qiyin bo'lmaganmi? Bugungi kunda o'zingiz qanday ish qilasiz? Shular haqida ham so'raysiz. Bemalol aytib beraman. Man Amerikada 12 yil yashaganman. 12-chi yil. Va men uchun bu qiyin bo'lmagan. Chunki boshidan men o'z anaqa maqsadingizni qo'ygansiz. Maqsadimni qo'yganman va ashula etish boshlaganman o'tda. Restoranda ishlaganman. 12 yil pachti ishlaganman, davom etganman. Tadbirlarda, to'ylarda, kelin salomlarda, fotiha to'ylarda ko'p-ko'p tadbirlarda ishtirok etaman va restoranda nafaqatki o'zbek tilida va boshqa tillarda etaman chunki o'tda mehmonlar nafaqatki o'zbekistonliklar va butun dunyodan va siz sahnada turib обязательно живой etishingiz kerak va bir necha tilda 7 soatlab 7 soatlab soat 6-7 dan 12 birgacha kechasiz. Endi boshqa millat vakillari setora va bu juda ham qiyin. Qiyin, mas'uliyatli. Qiyin va men bundan faxrlanaman. Chunki bu ish halol ko'rsangiz, chidamaysiz. Albatta, albatta. Hamma eta olmaydi-da buni. O'zi nima uchun Amerika bilan bo'lsin, Umidaxon, so'z isboti bilan bo'lsin, aynan Firuzaxon bizni yaqinlarimizni to'ylarini Nyu-Yorkda va Pensilvaniyada o'tkazib berganlar. Alohida tashakkurlar. Alohida tashakkur deyman. Tashakkurlar. Meni qarindoshlarimni va eng yaqin dugonamni to'yini aynan Firuzaxon o'tkazib berganlar. Kelin salomlarini ham Pensilvaniyada. Qanaqa yaxshi. Shunday tashakkurlar xalqimiz tomonidan ham Setora guruhiga alohida so'zlab o'tilgan. Sizlar aytishingiz mumkin, xijolat bo'lishingiz mumkin. Yoshlar bizni taniydimi? Eshitadimi? Biz unutilib ketganmiz va hokazo. Xijolat bo'lishingiz mumkin. Lekin hozir sizga siz hali haqiqiy afsonaviy guruh ekanligingizni xalqimiz aytganini isbotlab beramiz. Monitorga qaraysiz. Intervyu olganmiz. Bizda ham qiziqarli bo'ldi. Ajoyib rolik. Ko'ramiz birgalikda. Bu guruh qaysi guruh? Setora guruh. Setora guruh. Setora? Setora? Wow. Setora guruhim. Qaysi guruh? Setoramı? İsimlerini bilasizmi ulan? Kamila bor. Feruza bor. Yana bitta Laylo mi? O'zi Setora to'g'risida nima bilasizlar? Sizlarni ko'rishyapti. Bu legenda tipi yaxshi qo'shiq aytish. Afsona. Menimcha hozir o'sha buzilib ketgan guruhlar. Qanaqa ketishgan? Setora guruhi menga yoqadi, yoshligimni eslatadi va bir sho'x bo'lgan o'sha paytlar. Xotiralar yoshligimizni eslatadi. Feruza nima deganlari bor mana shu o'rta degan otlari. Esimda yo'q, no. Bular ketganlaridan keyin уже Setora guruhi bo'linib ajralib ketgan. 3ta do'kona bo'lganmiz o'zi biz ham. Ayo. Rosa ishtadik Setora guruhini. Qaysi ashulasi yoqadi Setora? Yondirmagin meni der. O'zor sizgach. Borsam deb aytadigan ashulasi. Ha. 3ta so'zda ta'rifleng. Setora bu zo'r guruh. Har doim hit modadan qolgan, yani har doim hit ashulalar chiqib keladigan guruhdir. Legendarniy guruh. Hozirgilardan, lekin ular yaxshida. Hozirgi chiqayotgan 3taliklardan ular yaxshi bo'lgan hisob. Qaytinglar. Hit chiqaringlar, eshitamiz. Mana sog' bo'lsin. Hamisha shunday quvnoq bo'lib yursin. Voy mazali. Bolingizga shukr. Yoshlarimizga qoyil qoldingiz. Kecha shu intervyuni olganimda xuddi shunaqa so'zlar ko'p bo'ldi, to'g'risi. Hozir bunaqa guruh yo'q. Rostini bo'lmadimi bu? Yo'q, yo'q. Nega? Rostini aytinglar. Rostini aytaman. Hozir bunaqa guruh yo'q. Hozir bunaqa guruh yo'q. To'g'ri, erkaklarda ummon guruhi chiqqan, lekin ayollarda ummon guruhi yo'q. Yo'q, Setora bo'lgan. O'sha lekin baribir lyukskopiya bo'ladi-ku, lyukskopiya, A kopiya, B kopiya. Kechirasiz. Originaldan demak eng so'nggi lahzalarda mana muxlislar e'tiboriga havola etildi bitta o'zim klipi hammani e'tiborini tortdi va chin ma'noda shu yonib ijod qilganingiz ko'rindi ana shu ijodiy namunaga e'tiborimizni qaratsak Nega deb o'zim tanladim? O'zi bilasizmi, men
bizning yoshimizda inson qanaqadir sinovlardan o'tib, xayoldan yana o'zini hayotini baholashni boshlanadi-da. Va ba'zi paytlarda bitta o'zing o'tirib o'ylaysan. Nima bo'lgan, nima o'tgan? Qarashlar falsafiy. Falsafiy. O'zi baribir bo'ladi-da insonning. Va bu qo'shiq bizga juda ham yoqadi. Albatta, menga. Ushbu birinchidan yoshligimizni bizga eslatadi. Qanaqa qarshilik qilmadingizmi? Yo'q, naоборот, u birinchi inisiator o'zi Laylodan chiqqan o'sha. Ruslan Sharipov. Ha, da, da. Xotira, xotira bag'ishlangan. Bag'ishlanganmiz o'zida. Bag'ishlangan. Birinchi xotirasiga. Ruslan Sharipov yozganlar. Zo'r, zo'r, zo'r. Nega aynan Sahro tanlandi? To'linoy. Chunki Sahro o'zi yolg'izlikdan o'zidan simvolika mos keladigan. Bu qo'shiqni so'zlariga mos joylar. Lekin so'zlarida tun degan so'zlar bor. Quyosh, erkak. Oy esa ayoli, tabiiy nima desa bo'ladi, o'zi ayollik. Ayollik filosofiya bo'lib ketgan u yo'q. Falsafasi o'zi. Yo, qarang, chiroyli chiqqanmish qilib juda ham chiroyli chiqqan. Hozir ramziy ma'no aytyapsiz-ku. Yosh muxlislar uchun nima shart ekan bu ramziy ma'no? Ularga anaqa notanish bo'ladi, chunki hozir kliplarda ramziy ma'nosi yo'q. Mana Laylona alohida. Bu eski maktab esa bo'ladi. Eski yoqadi. Eski biz eski emas, biz shunaqa o'rgangan biz. Fikrlashi. Yoshlarga ham tavsiya qilamiz. Yosh xonandalarga ham, xonandalarga ham. Aynidan shu lahzalarda sizga o'sha sahroni tasavvur qilishni aytgan bo'lardim, chunki aynan shu qo'shiqni shu muhitda biz shu yerda his qilmoqchimiz. Omon amonda aynidan premyera bitta o'zim Setora guruhidan. Marhamat sahnaga taklif qilaman. Thank you.
qolgan. Biz ham sifara guruh edik-ku. Layla bu tomonda. Asiba. Ayda bizdan yiroqlashmaysiz. Tijoriy lavhamiz bor va qisqa fursatlarda yana ana shunday betakror jarayonga qaytamiz. Energiya bilan qaytamiz. Omon omon. Omon omon. Bu omon omon omon. Azizlar yaxshi kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. To'lin oy qo'shig'i aynan Ruslan Sharipov xotirasiga bag'ishlangan dedingiz. Endi bu qo'shiqqa adashmasam 20 yildan oshdi. 25 yilda bo'ldi. 25 yilda bo'ldi. Va aynan bu qayta sayqallangani juda ham chiroyli va juda ham zo'r bo'ldi. Hozir ichimiz mazza qilib yayradi. Yana shunaqa qo'shiqlaringiz bor. Albatta vaqtida juda ham hit bo'lgan. Ularni ham qayta sayqallashingizni xohladik. Aynan sizga O'zbekiston xalq artisti primadonnasi yozib bergan qo'shiq. Qaysi qo'shiqlarni yozib berganlar? Yulduz Usmonova. Qahri qatti. Qahri qatti. Qahri qatti. Endi mashhur ona ona mutabar. Ona mutabar. Birinchi tajriba Usmonova yozganlar. Onamni yashnatib munavvar etgan. Onalar mutabar, ona mutabar. Zuriyot tarqatib murodga yetgan. Onalar mutabar, ona mutabar. Onalar mutabar, ona mutabar. Aziz onajon mutabar, ona mutabar. Onalar mutabar, aziz onajon mutabar, mutabar. Ona mutabar. Eshitardim, lekin onalarimiz yig'ilsa nima bo'lardi? Hozir haqiqatda onamni his qilyapman. Onalar mo'tabar, tengsiz insonlar. Albatta. Va Yulduz Usmonovaning mehri tushib, sizga bir ikkita qo'shiqlar, bir ikkita emas, anchagina qo'shiqlar. Yo'q, 3-4 ta. Mehri tushib qo'shiq yozganlari va u hit bo'lgani bu alohida tahsinga loyiq. Bugungi kundachi bu mehr saqlanib qolganmi? Endi biz bilmaymiz. Yo, Yulduz opamizga biz Yulduz opadan so'rash kerak. Bolalarimga faqat omad, yorug' kelajak tilamoqchimiz. Zo'r. Hozir undan-da qiziq jarayon bor. Blitz savollar. Qisqa, londa aniq javob berishingiz mumkin. Kim javob etdi? Uchalangiz ham. Alohida bo'lsa ham bo'ladi yoki kelishib. Mayli, birgalikda. Birgalik. Lillarni ladni, davay. Xo'sh, muxlislaringiz tomonidan berilgan eng qimmat va kutilmagan sovg'a. Sovg'alar ko'p bo'lganmi? Hamma sovg'alar. Hamma sovg'a qimmat biza uchun muxlislardan. Esda qolarli. Biz nimani asrab qo'ygan? Fan klubimizga bu o'sha sovg'a etsa bo'ladimi? Ha, juda ham qimmat sovg'a. Bizning oilamiz, faktiki da fan klub deb hisoblansa bo'ladi. Oilamiz o'zi ijodiy tarafida ham. Bu eng qimmat sovg'a. Zo'r. Setora eng gullagan davrida kimni o'ziga raqobatchi deb bilgan? Raqobatchilar bo'lganmi? Yo'q. Bo'lmagan, to'pa bo'lmagan. Kim bo'lish kerak? Ну да. Setoradan kiyinmikan? Qaysi guruh? Alo, guruhlari chiqqan. Ular anchadan keyin, ha? Yo'q, qarang, Sideris bilan birga Sideris chiqqan. Birgalik. Keyin Alo guruhi chiqqan, lekin biz baribir Setoralishimiz farqli bo'lgan va boshqacha bo'lgan. Chunki bizda ko'pincha vatanparvarlik guruhini biz olg'a surgansizlar. Qilganmiz. Tumanistik chiqqan. Qilichlar boshqa. Sizlardan oldin bolalar guruhi juda ham mashhur bo'lgan. Hozirgacha? Ular bilan qanaqa munosabatda bo'lgan? Juda ham yaxshi, yaxshi inson. Hurmat juda ham hurmatimiz. Hurmatda juda ham yuqori. Xo'sh, eng birinchi haydagan avtomobilingiz, mashina. Meniki Matiz. Eng birinchi Matiz. Zanikasi Nexia, o'sha paytda Nexia. Keyin Nexia bo'lgan. Nexia legenda, birinchisimi? Birinchisi. Keyin Nexia bo'lgan. Manda Delfin anaqa Luka bilan ochiladigan bo'lgan. O, Matiz bo'lgan. Yo'q, Nexia. Sen Matizdan. Azgina Matizda yurib Nexia sotib olgan. Hozir nimaga o'zgardi u? Hozirgi sir. Va hattoki mashinani, aynan mashina olishni ular Setora guruhi bo'lib yurgan davrda olishmagan. Aynan guruh tarqalganda yurgan biz, o'sha metroda tanigan paytda. O'shanda o'ylaganmiz, voy, biz endi mashina olishimiz kerak. Hali ham juda ham sodda emas, oddiy desam bo'ladi. Xalqga juda ham yaqin ijodkorlar biz. Qarang, kecha biz bozorga chiqdik. Mazza qildim. Ko'rdim. Ovqat bozorida. Nimaga yo'q? Ovqat bozorida.
odamlar atrofida o'tirib mazza qilib, menimcha bu asosiy vaqt. Eski maktab shunaqa tarbiya olganmiz, shunaqa o'qiganmiz. Hozirgilarcha unchalik xalqchil emasdi xonandalar. Shuning uchun bizga mana Chorsida ko'rdik sizni deyish bu muxlislar uchun ham ozgina hayratda bo'lishi tabiiy narsa. Bu hozirgi davrda shunaqa beruzi, buni to'g'ri tushunish kerak. Hamisha yulduzlar bor-da. Hayotimni hurmat qilish kerak. Hammamizni, barchamizni. Albatta. Bizga farqi yo'q hatto yurish. Bekinmaymiz biz. Chorsuga xohlasak biz boramiz deb yuramiz o'zi. Qaysarmas biz. Xohlasak ovqatingiz uyga. Yo'liqqa boramiz. Xohlasangiz Oloy bozoriga boramiz. Bu vatanni qizlari nimaga bormasin? O'zimizni yurtdik. Sotib olib nimadir unutmadi chubadalarni maza qilamiz o'g'il hayotda. Bu yaqin orada O'zbekistonga qaytish niyatingiz bormi? Men O'zbekistonda ora-orada kelib turaman. Lekin hozir butunlay qayta olmayman chunki meni bolalarim o'qiyapti o'tdi va men yonlarida bo'lishim kerak. Sitoraxon hozir nechinchi sinfda o'qiydilar? Sitoraxon 4-chi sinfga o'tadi. 10 yoshda 10 yoshga noyabrda to'ladi. Yaxshi. Sitora guruhi ijod davomida juda ham ko'p nominatsiyalarda g'olib bo'lgan. 2000-yil eng zo'r guruh, 2000-yil eng yaxshi tarona egasi, 2002-yil eng yaxshi albom egasi. Siz uchun eng oliy mukofot nima? Xalqni samimiy e'tibori albatta endi u elga suyukli. Konechno. Albatta. Albatta. Hamisha xalqimizni suyuklisi bo'ling. Chunki ijodkor uchun eng katta mukofot shu. Yana bir qiziq jarayonga o'tamiz. Bizda ajoyib o'yinimiz bor. Bosqon ajoyib o'yin o'ylab topdilar. Demak, bu yerda sizga suratlar ko'rsatiladi. Aynan shu suratlar sizni qaysidir klipingizda ishtirok etgan. Klipingizga yaqin detallar. Bo'ldi. Bu qaysi suratlarga qaraydi? Yo'q demagin. Конечно же. Браво. Bu yerda so'rashga o'tirmayapmiz. Молодец. Yo'lmagina unga yo'l dema. Menga yo'ldama. Yo'lmagina unga yo'l dema. Yo'l dema. Yo'lmagina unga yo'l dema. Menga yo'ldama. Buma yo'l dema. Yo'lmagina unga yo'l dema. Menga yo'ldama. Yo'lmagina unga yo'l dema. Ko'ramiz. Vafodoring. Atrilifta, tillaqosh, uchta lift, vafodoring. Правильно. А вот это на плече носим и в лифт идём вот через эти. I love you degan. Ah, it's bolar, inson yig'lamasa. Qachon bolar? To'ra. Oyani. Inson yig'lamasa. Pamela Khan bo'lsa bosh rolda. Bo'lganda hech qayg'urmasa, qo'llari yetsa osmonga, hayot omadni ayamasa. Super. Navbatdagisi. Mana bo'ldi, qarashingiz mumkin. Niyat, hayrinda, hayrinda, hayrinda. Yo'limiz birga emas, boshqa boshqa. Aynida, aynida degan bilan o'rarib kechirdimiz qaytarishga. Hozir kalta yo'qlona. Hayrinda, hayrinda, hayrinda. Yo'limiz birga emas, boshqa boshqa. Aynida, aynida degan bilan o'rarib kechirdimiz qaytarishga. Tak, ko'zimizni yumamiz. Tak, ladno, ladno. Bo'ldimi? A, qarashingiz mumkin. Okay. Bibi xonim. Bibi xonim. Albatta endi Bostxon Bibi xonim maqbarasini qo'yib qo'yibsiz. Hayol borki, bu matonat sadoqat hamdud farosat. Mangu yashar nafosat, jon kuyarli. Bu mehr sof muhabbat, asli sizdan. Meros Bibi xonim. Xo'p. Qaraymiz. Kabutar. A, yolg'izlik. Qo'yib. Uylaylik. Yodingizda yolg'izlikni aslo yengib bo'lmas, yolg'izlik bo'lmas. Yolg'izlik. So'zlaringiz bilan chiqdi. Mana na na na. Umidlar armonlarga. Chivo. Yolg'izlikni aslo yengib bo'l.
bilmez faryoda koymaz yalnızlıkning azobları yomon bardosh yetolmaz yalnızlıkni aslo xudoyim hech kimga ko'rsatma yalnızlıkni to'g'risi men qiynalasizlar bo'ldi yo juda ham chiroyli tarona iloji boricha bildirmaslikka harakat qildik lekin amallab topdinglar. Lekin haqiqatda juda ko'p qo'shiqlarini eshitsak, juda ko'p qo'shiqlardan nima deydi, bu o'yinni davom ettirsak bo'lardi. Endi konsert berish haqida ham fikrlar bildirilyapti. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Chindan ham konsertni ko'ramizmi, kutilyaptimi? Buning uchun juda ham ko'p qo'shiqlar kerak. Bunga yarasha ijod qilinishni boshladimi? Endi biz hozir tayyorgarlik ko'rganmiz, bu yil konsert qilishga rejalar bor. Lekin hamma narsani hozir yetib o'ta olmaymiz. Ko'z tegadi. Sir bo'lib qolsin azgina bo'lsa ham. Chunki juda ham ko'p ishlarimiz bor. Xalqimizning so'zini eshitdingiz, qaytishsin. Hitli kerak bizga. Harakat qilamiz mana. Shu ko'rib o'tgan bo'lsanglar, biz hozir harakatda biz. Demak, tez orada yaxshi yangiliklar bo'ladi va biz endi afsonaviy setori keldi deya bemalol qayta-qayta aytaveramiz. Omonoma eshiklari sizlar uchun ochiq. Va konsertni bu yildan qoldirmaymiz. Aynan mana shu yilning so'ngida konsert ko'rishni juda ham xohlaymiz va u konsertda ko'proq retro qo'shiqlar bo'lsa, o'ylaymanki, xalq maza qiladi. Albatta. Yana bir narsani so'ramoqchi edim. Men uchun juda ham qiziq. Chunki uzoq yillik guruhni saqlanib qolinishi bu o'sha insoniylik nuqtai nazaridan do'stlikni bardamligiga, mustahkamligiga aloqador. Bu do'stlikni nima ushlab turdi shuncha yillar davomida? Nima bog'lab turdi sizlarni? Endi asosiy mana shu guruhni tarqalib ketmasligini nima belgilab beradi? Tushunishimiz kerak bir-birimizni. Hurmat qilish. Har xil vaziyatlarda va holatlarda bu birinchidan tushunib, gaplashib, bitta qanaqadir nuqtaga kelib, spor bo'lsa o'shanda do'stlik davom etadi va saqlanadi. Bunaqa tushunmovchilik bo'lsa, bo'lmaydi. Tarqalib ketadi guruh. Demak, tushunmovchilik. Chunki har birimizda o'ziga yarasha xarakteri bor. Va biz birinchi sinfdan уже o'rganganmiz. Ko'nikkanmiz. Kompromis topish uchun biz har doim harakat qilyapmiz. Dildan, samimiy harakat. Ko'ngildan. Endi bu o'zbekcha tarbiya. Biz ko'nikamiz bir-birimizga qanaqa bo'lsak ham. To'g'rimi? Lekin bir-birimizni his qilamiz, to'g'ri tushunamiz. Bu o'zbekcha, o'zbekchilik qoni. To'g'rimi, Laylo xon? Ana shu do'stlik, ana shu mehrga, ana shu muhabbatga aslo ko'z tegmasin. Chunki buni natijasi chiroyli qo'shiqlarda, betakror, umrboqiy musiqiy asarlarda aks etadi. Biz ham mana shunday ajoyib retro qo'shiqlardan birini ayni fursatlarda sizdan tinglash istagimiz bor. Muxlislarimiz ham bu lahzalar tugamasligini istayapti-yu, lekin vaqt juda ham yugurik, uni ushlab bo'lmayapti. Omonaman sahnasida. Sizga taklif qilamiz. Yana raqs kechamiz. Setora kuylaydi.
davom etamiz xudo xolisi. Keyingi safar yana. Keling. Rahmat. Katta rahmat. Bugungi tong menimcha bizni tomosha qilgan muxlislarimiz aynan ularning muxlisi bo'lgan insonlar bolalik onlariga qaytishdi. Yoshlik onlarini, eng zavqli lahzalarini yana bir bora his qilishdi. Aslida dunyodagi eng baxtli insonlar bu bolalikka hamroh insonlar deyishadi. Inson doimo yosh bo'ladi, sog'lom bo'ladi. Biz istardikki har kuni ana shunday quvnoq bo'ling. Buning uchun sabablar juda ham ko'p. Mana shu sabablardan biriga aylandingiz bugun. Hamisha xalqimizning ardoqlisi bo'ling, suyuklisi bo'ling. Qalblardan ana shunday shu qadar chuqur joy egallanki, hech qachon tark etmang. Xush kelibsiz. Sizlarga ham omad. Bu e'tibor, bu e'tirof emas, bu insonga qanaqa bir yuqtirilgan bo'ladi-da, bu haqiqatan bir iste'dod, boshqacha iste'dod. Hammaga ham berilavermaydi demoqchiman. Ijodiy parvozlar tilayman. Hech qachon so'nmang, hech qachon. Har doim mana bir xilsiz, qanday ko'rgan bo'lsak, hali ham o'sha-o'shasiz. Mana shu go'zalligingiz doim saqlanib qolishini tilagan bo'lardik. Albatta, yuqsin-yuqsin. Bugun o'ylaymanki, Umidaxon ham gaplarga qo'shilaman. Bugun hammamiz bolalikka qaytdik, nostalgiya bo'ldi. Hammamiz maza qildik, yayradik. Mana shu kayfiyatni ushlab qoling. Kun davomida mana shu kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Bir narsani aytamiz, hurmatli xalqimiz, Setora guruhi sizlarni juda ham yaxshi ko'radi va barcha o'zbegim ahli nomidan, o'zbek xalqi nomidan, sizlarni yaxshi ko'radigan muxlislar nomidan bir so'z, muxlislar ham hali-haligacha sizni juda ham yaxshi ko'radi. Ijoddan to'xtamang, biz sizni yana omon-omon ko'rsatuvda kutamiz. Agarda Amerikadan kelsangiz, bemalol kelsangiz, alohida uyingizda bilan to'g'ri samolyotga chiqasiz. Oshxona bor, palovxon to'rani damlab, birgalashib mazza qilib mehmondorchilik qilamiz. Yana kutamiz. Katta rahmat. Rahmat. Omon bo'linglar aziz do'stlar. Omon bo'linglar. Yana omon-omon kelamiz. Tonglarda omon-omon kunlarda. Omonlikda ko'rishguncha. Omon bo'ling. Salomat bo'ling. Xayr.